Bismillahirrahmanirrahim. İbn-i Cema'a rahmetullah'ın alim ve mutallim adabı kitaplardan kütüken dersimiz devam ediyordu. Bugün senemiz 20. yanvar 2020 yıl. Kütüken derste tuhtap kolgen mevzuyumuz. Alim insan tasnif bilen, kitap yazış bilen meşgullençliği, meşgul buluşluğu kerek ve şundaki faydalarda okuyordu. Ve uzun ilmini tertipke salıp Takror unga nazar solib, uni tekshirib, tartibga solishdan avval chiqarib yubormasligi kerak degandik. Aks holda ko'p odam dashnomlarga va ayb nuqsonlarga sabab bo'ladi. Masalan, tarixda shuni bir misolini qarasak, Imom Hokimni katta muhaddis kishi, Mustadrak kitobi bor. Mustadrak Hokim deyiladi. Mustadrak nima degani? Imom Buxoriyda, Imom Muslimda kelmagan hadislerde xuddi shunaqangi darajadagi sahih hadislerde qo'shimcha shuni davomi degani. Masalan, Imom Buxoriy bilan Imom Muslim hamma sahih hadisni yozmaganda kitobiga. Muxtasar ularning kitobi, qisqacha yozgan. Imom Hokim nima qilmoqchi bo'lganlar? Xuddi shu Imom Buxoriyni, Imom Muslimni darajasidagi sahih hadislerde qo'shimcha davomini men yozaman deganlar. Shunaqa kitob yozganlar ham haqiqatan Mustadrak ala sahihayn deb. Sahihayinga qo'shimcha ya'ni xuddi shu sahihayndagidek sahih bo'ladi deganlar. Lekin ichida qarasak, aksar zaif hadislar. Ko'p juda ham ichida zaif hadislar. Buni biz aytmayapmiz, ulamolar tahlil qilib chiqib aytishgan. Hadis ulamolari. Nimaga shunaqa bo'lgan? U kishi axir Sahih Buxoriy, Sahih Muslimdek qilaman degandilar-ku. Buning sababi u kishi aytilganki, kitoblarini o'sha yuqorida aytilgandek qayta-qayta tahlil qilmasdan, tahzib qilmasdan chiqarib qo'yganlar. Ba'zilar aytganki, vafot etib qolganlar degan. O'shanga ulgurmasdan. Nima bo'lganda ham kitob ana shu tahlilsiz, qayta-qayta nazarsiz chiqqan. Imom Buxoriy kitoblari Imom Buxoriy bo'lish uchun aytyapmiz-ku. Har kecha deganlar, uyg'onib ketib bir joyini o'chirardim, bir joyini yozardim. Yangi hadislar qo'shardim, eski hadislarni o'chirardim deganlar. Qayta-qayta tekshiruvdan keyin chiqqan u. Tahrirdan keyin, ya'ni ana shu uchun Imom Buxoriy bo'lgan u kishining kitobi. Ha, Imom Hokimniki bo'lsa unaqa bo'lmagan. Shu uchun ham baribir Sahih Buxoriydek bo'lmadi u kitob mana. Va ko'p zaif hadislar bor ichida. Endi hozirgi zamonga kelib deydilar, Ibn Jama'a rahmatullohi aytayaptilar. Ba'zi odamlar kelib kitob yozishlikni inkor qilib qoldi. Kitob yozishga yaroqli bo'lsa ham odam, ma'rifati bo'lib tursa ham inkor qilyapti. Ya'ni nimaga? Ha, bo'ldi endi o'zi. Kitob yozishdan foyda yo'q endi. O'zi qiyomat yaqinlashib qoldi. Unsiga shuncha kitob yozildi ham bo'ldi, endi yetadi. Sen yozganing bilan nima bo'ladi deb qarang, bu gapni yana qachon aytyapti Ibn Jama'a? Bundan 1000 yil avval aytyapti bu kishi. 1000 yil avval, tasavvur qilyapsizmi siz? Odamlarga shu fikr kelgan ekan. Ha, bo'ldi endi kitob yozishdan foyda yo'q, yetadi shuncha yozilgan kitob. O'zi qancha qoldi bu yo qiyomatga? Shaytondan ana shu fikr. Endi o'sha zamonlarda mana qarang, odamlar aldanganda-da yozmaganda, hozir mana shu o'qiyotgan kitoblarimiz qayda bo'lardi? Demak, bu fikrga aldanmaslik kerak. Bo'ldi endi shuncha yozilingan yetadi deb. Hammani o'zini o'rni bor. Alloh taolo rizqlantiradi hammani ana shu ilmdan va u siz yozgan narsangizdan manfaatlantiradi. Aslida bu gap to'g'ri bo'lsa qarang mana. Oxir zaman payg'ambarni ham Alloh jo'natmay qo'yaverardi. Bo'ldi endi o'zi qiyomatga qancha qoldi bu? Xususan Allohning huzuridagi ilm bilan qarasak, Allohning huzuridagi vaqt bilan qarasak, bir kun qoldimi, ikki kun qoldimi qiyomatga qancha qoldi? Bo'ldi endi nima kerak? Dedi Alloh taolo. Yo'q, shuncha payg'ambarlar jo'natsa ham, keyin oxirida baribir oxir zamon payg'ambarni Muhammad sallallohu alayhi vasallamni jo'natdimi? Bo'ldi endi, yetadi shunchasi degan gap yo'q bizda, bu shaytondan u. Unga aldanmaslik kerak. Kitob yozishga yaroqlimi odam, ilm tarqatishga layoqatlimi? Tarqatish kerak ilmni. Mana shu narsaga Rasululloh hadisda targ'ib qildilar-da. Idza qomat ala ahadikumul qiyama va fi yadi ahadikum faslatun falyaghris hadiyallar. Agar birlaringni ustiga qiyomat qoyim bo'layotgan bo'lsa ham, qo'lida bitta novda turgan bo'lsa, shuni ikib qo'ysin deganlar. Ya'ni, bo'ldi endi qiyomat bo'lyapti, novdani ikkanim bilan qachon ko'karardi, kim bundan foyda olardi demasin, ikkani qoladi. Alloh niyatiga qarab ajrini beradi. Umuman uni siz qancha odam endi bundan foydalanadi, kimga kerak ekan degan gapga aldanmang. Mana vallohi insonni ana shu eng katta aldaydigan, xayoliga keladigan shayton vasvasasi ana shu. Hozir masalan o'zimizda hayotimizda misol tarzida aytsak-da, mana kitoblarni mana sharhlayapmiz, qarang mana.
tahsil tugatamiz deyapmiz masalan, mingta kitob sharhlaymiz deymiz masalan. Har kun shayton xayol olib keladi. Endi kimga kerak bu narsa deydi. O'z bu yoq qancha qoldi? Endi masalan, men aytay, taqdirni Alloh biladi. Lekin men o'sha taqdir sunnalaridan bunday nazar solib o'ylaymanki, Dajjal zamonaga juda yaqin qolgan. U g'aybni iddao qilishdan emas bu, hadislarni qarab, voqelikni hozir tahlil qilib, Dajjal zamonaga juda yaqin qolgan. Vallohu alam shu avlod yashasa ham kerak deb o'ylayman. O'sha zamonda, Dajjal zamonida. Juda ko'p bunga misollar bor, ya'ni. Xo'p, endi shu uchun ham xayolga shayton shunday olib keladiki, ma'lumki Dajjal zamonida hamma narsa payxon bo'ladi. Ya'ni u bugungi kundagi mana sivilizatsiyalar ham yo'q bo'lib ketishligi mumkin ehtimol. İlimler, şunun asnosunda yukarı gitmedi demek. Hammasi. Yazılıyorken dersler deysiniz mi, başkalar deysiniz mi? Çünkü aslında bunları kitapka çürüş gerek. Bu, eğer bu narsalar yukarı kalsa hazır, kulumuzdaki teknolojiye işten çıksa, kette hemen narsalar anlaşılıyor, yukarıladı. Kitap barbir duradı, adamın kulda, kağızda. Şu için ayet mahsup bu geldim, şeytan hayal olup giredi adamın içinde. Hani ne gerek değil, hazır bir avlat yaşayımız mı, yok mu? Dajjal zaman çıksa ki, fakat malahimler başlanadı. Urush faqat va faqat urush bo'ladi keyin. Hech o'quv o'tirish unaqa narsa bo'lmaydi keyin. Kimga kerak bo'lardi endi buning deydi. Kim o'qirdi, kim ish chiqardi 100 mingta darsni deydi masalan. Mujallad kitoblarni kim o'qirdi baribir deydi. Ana shunda o'sha hadis yordam beradi kishiga. Ha menga nima? Men ekaman. Ha kim o'qisa o'qiydi, o'qimasa eng katta manfaat o'zim o'qib qolganim qoladi, to'g'rimi? Masalan, agar hozir birovga dars bermasak, talabalar yaxshi biladi mana shuni qarang. O'qimaydi odam o'zi. Uncha buncha odam o'ziga o'zi o'qishi qiyin. Lekin birovga dars berasiz, shuni asnosida ilm o'qilgani qoladi. Shuning uchun ham o'sha bitta odam agar shu darslardan foydalanmasa ham barcha xursandmiz. Nimaga desa o'zimiz o'qidik chunki. Endi uning ustiga qancha odam foydalanyapti? Shu hayotda yo'q, o'sha mayli Dajjal zamoni bo'lsa, Dajjal zamoniga qadar ham mayli, to'g'rimi? Ha, bitta odam bo'lsa ham, 10 ta odam bo'lsa ham foydalanyapti. Kim foydalanmagan taqdirda o'zimiz foydalanyapmiz. Ha, shuni o'zi katta bir ne'matda. Shuning uchun bu fitnaga shaytonni fitnasiga umuman aldanmaslik kerak odam. O'sha hadisda eslang, Rasululloh mana shuning uchun aytganlar. Voy bir daraxtni aytayaptilar Rasululloh hali. Qo'lingda turgan bo'lsa, ik shuni qiyomat ustiga qoyim bo'layotgan quyosh mag'ribdan chiqayotgan bo'lsa ham, ishing bo'lmasa, ik deganlar. Ko'rasizmi, qanaqangi dalda berdilar mana shu hadis bilan Rasululloh ummatga. Ha, endi u daraxt bo'lsa, ilmni bugungi kunda, demak, endi 100 yil qoldimi, 1000 yil qoldimi, qancha qoldi qiyomatga deb aldanmaslik kerak. Eking, ishingiz bo'lmasin. Surga damirlar ekan ertaga desa ham da'vat qilavering, siz bilmasin. Alloh niyatingizni bilyapti-ku, o'sha 1000 yil turgan ulamolarga bergan ajrni berishi mumkin. Masalan, xos qilib masalan, hozir mana shu ulamolarga, mana jamoa shunga o'xshagan Imom Navoiylar 1000 yildan beri ilmi foydalanilyapti. Ha, endi biz o'ylaymizki, endi bizkidan kim foydalanar deymiz. Odamlar hafsalasi bir bo'ladi. Yo'q, agar niyatingiz shulardek bo'lish bo'lsa, qiling. Alloh taolo sizga o'shalarga bergan ajrni beradi, nima? Allah'ta rahmeti tormaz ki yani. Bunga bitti misal qarang. Aslında ümmet Muhammed umur qisqaligidan mahzun bo'lgan. Yani 60 yil yaşayamız, 70 yil yaşayamız. O'rtacha umurumuz şu. Nuh aleyhisselam zamanlarda adamlar 1000 yil yaşagan. Şimdi tabii ki uncha amal qilgandan keyin o'tib ketishligi mumkin mi? Ular 1000 yil yaşar bizden. Lekin Allah şunda Laylatul Qadr surasini tushirdi ki mana. Laylatul Qadri hayrun min alfi shahr dedi. Ha? Laylatul Qadr surasini tafsirda aytganmiz buni. 1000 oydan yaxshi bu bizga. Ya'ni demak 1000 oy yashab qilgan amalimizdan bir kechada shu qilgan amalimiz ajri ustun. O'tgan ummatlar 1000 oyda qilgan amalidan. Axod shuningdek qayerdan bilasiz? O'tgan ulamolar 1000 yildan beri ular ilmidan foydalanilyapti. Ha, deyilgani bilan, lekin bugun g'urbat zamonida musulmonlarda bir boshi yo'q, ahli ilmlarni himoya qiladigan bir islomiy hukumat yo'q. Ana shu zamonda qilingan ilm, shu zamonda qilingan da'vat, shu zamonda yozilgan kitob, shu zamonda aytilgan haq ehtimol ajri o'sha 1000 yillik ajrdan buyuk qilib beradi Alloh. Qayerdan bilamiz? Yaxshi gumon qilish kerak, to'g'rimi? Ha? Xususan bugungi kunda o'sha yo'q vaqti shu ilmlar o'lib ketgan vaqtida shuni tiriltirganga, u hamma yoqda olim bosib yotgan paytidagi ilmni ajrdan ko'ra ko'proq beradi inshaalloh. Mana shunaqa deb fikr qilish kerakda, odam o'zini o'zi himmatini kuchaytirishlik uchun u yo'lda davom etish kerak. Umuman u kimga kerak edi bu gaplaringni sen degan odamga parvo qilmaslik kerak.
Ha şunu aytayaptılar. Hozir hozir ba'zi odamlar kelib turib, nima kerak bu zamonda bo'ldi, kitob yozmaslik kerak deydi, deyapti qarang, jamoa. Bu inkor to'g'ri emas, deyapti. Bu faqatgina o'sha zamonlardagi odamlar o'rtasidagi musobaqadan kelib chiqyapti, xolos, deydilar. Ya'ni ular shu sen qilma, men qilay degan uchun aytayapti uni. Sen buni tushun, deyapti. Ya'ni yozma kitob sen deydi, maqsadi nima bo'ladi? Men yozay deydi-da. Sen qilma dars deydi, maqsadi nima? Men qilay deydi. Ana shu munofasadan boshqa narsa emas bu, deyapti. Ko'ra olmaslik, ya'ni. Aks holda bir odam agar siyoh va qog'ozga kitob yozsa, mana she'r yozsa qarang, deyapti, mana qarang. Hikoya yozsa, boshqa narsa yozsa, hech kim buni inkor qilmayapti-ku. Ya'ni aytmoqchilarki, qarang. Hamma odamlar hali Layl Majnunning qissalarini yozib yotibdi kitoblarga. Shoirlar she'r yozib yotibdi. Birontasiga inkor qilmayapti-ku bu ulamolaring, deyaptilar. Qo'shtin ochdagi ulamolaring. Nimaga kelmaydi bitta odam diniy kitob yozsa inkor qilyapti? Hamma kitob bosib ketdi, bo'ldi qildi. Ha, demak dalil sen qilma, men qilay deyish. Ko'ryapsizmi? Ha, bugun kunda ham aytamiz, xuddi shunaqa odamlar bor. O'zi 4 ta 5 ta ahli ilm bor, qarang bugun kunda. Salomullalarni shu miyasiga qurt tushganlar shuni tushunmaydi. 4 ta 5 ta ahli ilm bor, o'zi odamlarga Allohni tanitayapti. Mayli u aytganchalik xatolari bo'lsa ham. Endi Allohni odamlarga tanitayapti-ku axir. Shunisi muhim emasmi senga? Yo'q, uni eshitma, uni eshitma, buni eshitma. Lekin mana hamma yoqda aks bosib yotdi, qarang mana. Aks bosib yotdi. Bironta aksni eshitma deyaptimi? Bosib ketdi hamma yoqda, internetni to'ldirib tashladi akslar. Nauzubillah, Allohning kalomi bilan, Rasul sallallohu so'zlari bilan internetni to'ldirib tashlasangiz, yoqmayapti, to'lib ketdi deydi, hamma yoqda aks bo'ldi deydi. Internetga kiring, qo'shiqlarni qarang. Kinolarni qarang, qanaqa to'lib ketgan. Birontasi gapiryaptimi shuni? Gapirganini ham ko'rdi, bu yerda chiqib chiqib kechirim so'rayapti, qarang. To'g'rimi? Gapirganini ham o'zicha maqtanch qilib odamlarga o'zini ko'rsataman deb maqtanchoqlik qilib. Ertasi kuni chiqib kechirim so'rayapti. "Bo'l, men senga indamayman", deyapti, qarang. Nimaga indamaysan? Axir indashing kerak-ku. Indashing kerak-ku sen, ahlilim bo'lsang agar, uni qaytarishing kerak-ku, mana edi boshqalardan qaytarayotganing deb. Nimaga uni qaytara olmayapsan? Ko'ryapsizmi? Shuning uchun hozir jamoa rahmatullohi aytayaptilarki, quruq munofasadan boshqa narsa emas bu. Ya'ni sen qilma deyish nima, men qilay faqat deyish. Endi o'z tuzuk quruq iplab qilsa ham qaniydi. Aytdiki, Imom Shofiy aytgandek, "Vadittu annal xalqa ta'allamu min hadzal ilm va la yunsab ilayya minhu shay" deganlar. Istardimki, shu odamlar shu ilmni o'rgansa-da, menga shu bir narsa nisbat berilmasa ham deganlar. Rostdan ham shunaqa mana. Qani qilsin? Boshqalar qilayotgandan-da yaxshiroq qilib gurullatib qilsin da'vatni, ilmni. Keyin mayli boshqalarga aytsin, o'sha seni ovozingni desin. Mayli, o'zi ham qilmaydi, boshqa qilayotganda ham qo'yib bermaydi. Ha desangiz, hamma bosib ketdi dars deydi. Hamma aksilar bosib ketdi, ashulachilar bosib ketdi demaydi. Quruq bu munofasa, deyaptilar buni jamoa. Falima idha tasarrafa fihi bi tasvidi ma yuntafa'u min ulumi shari'ati yunkaru va yustahjan. Nimaga endi kitobga shariat, odamlarga manfaatli ilm yozilinsa, uni odamlar inkor qilib, uni odamlar xunuk sanayapti? Subhanalloh, ming yil avvalgi gap bu. Xuddi hozirga aytilayotgandek. Nimaga endi Allohning kalomi yozilsa, Rasulullohning so'zi yozilsa, hamma bosib ketdi deydi. Endi to'g'ri, kim bunga hali tayyor bo'lmasa kitob yozishga, unga inkor qilsang arziydi, deyapti. Chunki u kitobida jaholatni o'z ichiga oladi. Hali pishmasdan turib chiqib olgan odamlarda aytyapti-da endi bu masalan. Jahillikni tarqatadi chiqib turib. Va uni o'sha kitobidan xabar topgan odamlar keyin aldanadi, deyapti. Ichidagi zaif rivoyatlarni olib olib, yoki masalan to'qma gaplarni, umuman o'zi dinga zid gaplarni olib olib. Mana shu narsada mo'g'ullar katta yordam bergan. Qadariy, shar'iy demayapman men. Shar'iy ular islomga xiyonat qilgan. Mana mo'g'ullar aytamiz, o'g'ri Bag'dodni bosgan paytlarida Iroqda, Bag'dodda katta maktaba bo'lgan. Million million kitob bo'lgan ichida. Hammasini bu tentaklar oqizib yuborgan daryoga. Daryo siyoh oqqan deyilgan. Siyoh bo'lib. Shu darajada kitob ko'pligidan. To'g'ri, ichida ko'p yaxshi kitoblar ham oqib ketdi shuni. Lekin alhamdulillah dinimiz yo'qib ketmabdimi? Qur'on turibdi, qarang mana. Uni tafsirlari turibdi mana. Ibn Kasir, Tabariy deysizmi, boshqa deysizmi, hammasi mana. Xo'p, hadislar turibdi, siyoh sitdi mana. Ichida sharhlari bilan turibdi. Demak, bo'ldi, dinimiz bor. Ha, oqib ketgani bo'lsa, demak, ichida yaxshisi bo'lsa ham, lekin dinimiz bor. Lekin eng buni taqdiriy foydasi Alloh bularni o'shinga ustun qilganligining bir hikmatlaridan biri.
Hemen ana shunaqa qalan qasan bu mag'a kitoblarni o'qib o'rgan ular. To'qima kitoblar, hali oldi qochdi gaplar bor kitoblar, falsafa kitoblar hammasini o'qib o'rgan. Ketdi, yo'q bo'ldi, alhamdulillah, tozalandi bu. Demak, Allohning sunnatlaridan biri ummatga haqiqiy ilmni o'rgatish uchun o'sha jaholatlardan birinchi tozalaydi ummatni Alloh taolo. Mana bizning millat ham shunoq dindan uzilgan, qarang, 30 yil. Shundoq dindan uzilgan. Na bir hizbchar dinni o'rgatishga ruxsat bermagan, na bir maturidiycha dinni o'rgatishga ruxsat bermadi odamlarga, naki bir hanafiycha dinni o'rgatishga deysizmi? Har qanaqangi uslubdagi dinni o'rgatishga ruxsat bermadi odamlarga. Shundoq uzib tashadimi? Odamlar shunday tozalandi. Bir sirama qarang. Endi yangi haqiqiy shariat olib kelinsa, odamlar endi qabul qilish oson bo'ladi. Endi to'g'ri, yana buzishga harakat qilishyapti mana. Lekin endi o'z navbatida bu kurash. Bu tomonga ham ergashayotganlar bor, mana bu tomonga ham ergashayotganlar bor. Ha, aytayaptiki, shuning uchun ham ana shunaqangi o'zi johillik qilib chiqib olsa, endi mayli, uni inkor qilishing kerak, deyapti. Kitob yozsa johillik qilib, nimani yozibsan endi, ya'ni. Chunki bu odam quruq zamonni zoy qiladi. O'tirib olib, masalan, kitob yozaman, dars aytaman deb. Befoyda narsaga, o'zi puxta bilmagan narsasiga umrini zoy qiladi bu odam. Va o'ziga munosibroq bo'lgan ilmini pishitishlikni bo'lsa tark qiladi. Ya'ni undan ko'ra bir odam chiqmasan, aytayapsiz-ku bugungi kunda 3 soatlab, 4 soatlab o'tirib, masalan, dars berishni o'rniga hali o'zi puxta bo'lmasa, o'zini usti o'sha 3 soat, 4 soat sarflagani afzalroq unga, deyapdi. O'zini pishitishlik uchun. O'zini pishitish kerak, undan keyin chiqib odamlarga aytish kerak. Ana shunda unga manfaatliroq bo'ladi. Xo'p, keyingi faslga o'tamiz. Fi adabil alimi fi darsihi. Olim insonning darsidagi odob axloqlari haqida. Ha, birinchidan dars majlisiga azm qaror qilsa, poklanish kerak olim inson. Betahoratlikdan, najosatlardan tozalanish kerak. Endi tahorat bilan o'tirib bir dars aytishligi, masalan, toza kiyimda, toza joyda bir dars aytishligi va xushbo'ylanish kerak, bir atirlar surib olish kerak o'ziga. Hech kim yo'q bo'lsa ham oldida. Alloh uchun-da bu, ya'ni farishtalar, chunki oldingizga keladi dars paytida, farishtalar qurshab oladi insonni. Mana o'shanaqa farishtalarga ham xushbo'y bo'lib inson ularni oldida turishligi uchun. Hattoki mana Qur'on o'qiganda aytilgan, farishta qorini og'ziga og'zini qo'yadi deyilgan. Shu darajada Allohni kalomiga muhabbatidan. Ha, endi u Allohning kalomini o'qiyotgan qorini, demak, og'zi toza bo'lish kerak, misvok ishlatib dars qilish kerak, tishini yuvish kerak. Keyin o'ziga loyiq eng go'zal kiyimlarini kiyish kerak. O'z ahli zamonining o'rtasidagi loyiq kiyimlardi. Hamma o'zining zamonasiga qarab, deyapti mana. Eng yaxshi chiroyli kiyimni kiyish kerak. Mana bu bilan ilmni buyuklashni qasd qiladi, shariatni buyuklashni qasd qiladi. O'zini ko'rsatish emas, ya'ni. Chiroyli kiyinib, chiroyli joyda chiqib, bu ilmni va o'sha shariatni buyuklashlikni qasd qiladi. Ha, shuning uchun ham aytayapmiz, masalan, hech yomon joyi yo'q, chiroyli bir joyda o'tirib dars qilsa bir odam. Hech yomon joyi yo'q. O'tirishini qarab ular qanaqa joylarda o'tiribdi deydi-da. Ha, u ilmni buyuklash uchun va o'sha shariatni buyuklashlik uchun qilayotgandir. Zarar yo'q. Mana Imom Molikni qarang. Agar odamlar kishilarga hadis talab qilib kelsalar, g'usl qilar ekanlar. Tasavvur qilyapsizmi? G'usl qilar ekanlar. Va xushbo'yliklar so'rar ekanlar. Va yangi kiyimlarini kiyar ekanlar. Va u kishiga ridolari boshlariga qo'yilar ekan. Ya'ni yakdeylar. So'ngra yoki o'zlari qo'yar ekanlar, ya'ni yakdeylarning yakalaridan boshlaridan tashlar ekanlar, deyapti-da. So'ngra minassoga o'tirar ekanlar. Minasso degani o'sha minbar. Keyin tutatar ekanlar xushbo'yliklarni. Tugaguncha bir xushbo'yliklarni olib tutatar ekanlar. Keyin aytar ekanlarki, men istaymanki Rasul sollallohu alayhi vasallamning hadislarini buyuklashdi. O'zimga aro berayotganim yo'q derkanlarda, ya'ni. So'ngra 2 rakat istixora namozi o'qir ekanlar, agar karohiyat vaqti bo'lmasa. Ya'ni hadis aytish uchun. 2 rakat istixora namozi o'qir ekanlar. Xo'p, bu aslida Imom Buxoriydan ham kelgan. Har bir hadisni ana shu Sahih Buxoriyga g'usl qilib 2 rakat namoz o'qimay qo'ymadim deganlar. Ko'rasizmi? Ana shu hadisga ehtirom, qanaqangi darajada hurmat, shu ta'siridan kitobning barakasini qarang. Qiyomatgacha endi Qur'ondan keyingi o'rindagi kitob.
Her bir hadisi deganlar. İki rekat namaz okumasdan gusul qilib, iki rekat namaz okumasdan qo'ymaganman deganlar. Ana shunaqangi odoblar bilan bu ilim mana ilim bo'lib qoladi qiyomatga qadar. Endi bir narsani tushunishimiz kerak. Bu gaplarda ularga ergashib bu ishlarni sunnat qilib olib bo'lmaydi. Maqsadni tushuning siz. Maqsad ana shunaqangi nimadir qilib hadisni buyukling. Biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sunnatidan boshqa hech bir sunnatni sunnat qilishga haqqimiz yo'q, shuni bilib oling. Illo Abu Bakr va Umar radhiyallohu anhumolarning ishlari bo'lsa, ularnikini xuddi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdek qilib sunnat qilishligimiz mumkin. Bu hadis bor chunki unga. Iqtida billadayn min ba'di Abu Bakr va Umar deganlar. Yoki alaykum bi sunnati va sunnatil khulafa'i rashidin. Mening sunnatim khulafa'i rashidinlar sunnatini lozim tutinglar deganlar. Lekin boshqa kishilarni, keyingi odamlar xususan mana, ularning ishlarini sunnat qilib olmaydi. Nima qilish kerak desa, maqsadini tushuning. Maqsad demak nimadir qilib hadisni ihtirom qilish kerak. O'zingizcha bir narsani sunnat qilib olsangiz ham bo'ladimi desa, sunnat qilib oldim demang. O'zingizcha shuni o'qishlikni o'zingizga odat qilib oling. Lekin din qilib olmang. Ya'ni birovga shuni buyuradigan yoki o'zingiz shuni qilmasangiz xuddiki o'zingizni gunohkordek his qiladigan unaqangi din qilib olmang. O'zingizga bir urf qilib oling, odat qilib oling ya'ni. Va ilmni tarqatishlikni va ta'limini niyat qilish kerak deyapti o'tirgandan. Odamlarga o'zini ko'rsatishdi emas va shar'iy foydalar tarqatishlikni niyat qilish kerak va Allohning hukmlarini itqizishlikni niyat qilish kerak chunki bu unga omonat topshirilgan olimga ya'ni va uni bayoniga buyurilgan olim va ilmini ziyoda qilish kerak tinimsiz va to'g'rilikni zohir qilib haqqi qaytish kerak ya'ni masalan adashib qolsa hech orqmaslik kerak men adashib ketibman deb birdaniga qaytish kerak deyapti va Alloh taoloning zikrida jamlanish kerak. Va musulmon birodarlariga salom berish kerak. Ya'ni masalan, darsdan avval va salaf solihlarga duo qilish kerak, ularning haqqiga ya'ni. Xo'p, ikkinchisi, agar uyidan chiqsa, mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan kelgan sahih duolarni duo qilib chiqish kerak ilm majlisiga ketishligida. Masalan, Allohumma inni a'udu bika min an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla او اظلم او اظلم او اجهل او يجهل علي عز جارك وجل ثناؤك ولا اله غيرك deganlar. Buning ma'nosi Allohim men sendan panoh so'rayman adashishimdan yoki adashtirilishligimdan. O'zlari adashishdan ham, birov o'kishni adashtirishdan ham. Va qoqilishdan va birovni qoqishdan ham, ya'ni yiqitishdan ham. Yoki birov tomonidan qoqilishdan ham, yiqitilishdan ham. Yoki zulm qilib qo'yishimdan birovga, yoki birovdan zulm ko'rishdan ham. Yoki birovga johillik qilib qo'yishdan ham, yoki birov menga johillik qilib qo'yishligidan. Panoh so'rayman, sening himoyangdagi kishi azizdir, sening maqtoving buyukdir, deb duo qilardilar. Va sendan boshqa iloh yo'q deb. So'ngra bismillahir rohmanir rohim, hasbiyalloh, tavakkaltu alalloh, la havla va la quvvata illa billahil aliyil azim. Deb duolar qilish kerak deyapti masalan. Allohumma sabbit janani va adilil haqqo ala lisani. Allohim qalbimni sobit qilgin va tilimda haqni aylantirgin deb duolar qilish kerak. Endi bir narsani tushunishimiz kerak. Bu duolarni qilib riyo qilish bor yana. Ya'ni odamlarni oldiga chiqib olib, ana shu yarim soat ma'ruza qiladi duolarni qilib. Bu duolarni o'zingiz qilasiz. Odamlar oldiga chiqib qiling deyotgan yo'q bu yerda odam. O'zingiz qilasiz. Ichingizda xolis qalbingizdan Allohga qilasiz. Odamlar oldiga chiqib olib o'zi duo qilayotgan kishini ko'rsatib o'tirmaysiz ya'ni. Illo ta'lim berish uchun bir ikki marta qilinsa masalan buni zarari yo'q. Odamlarga ya'ni shuni o'rgatib qo'yishlik uchun ya'ni. Va Allohning zikrini doim qiladi. To o'sha majlis ilm majlisiga yetkunga qadar. Agar ilm majlisiga yetsa hozir bo'lgan kishilarga salom berib o'tiradi va ikki rakat namoz o'qiydi agar karohiyat vaqti bo'lmasa. Agar masjid bo'lsa yanada ta'kidliroq masjid haqqi o'qishligi kerak ya'ni. So'ngra Alloh taologa duo qiladi, tavfiq so'raydi, yordam so'raydi, Allohdan ismat so'raydi, ya'ni xato kamchiliklardan asrashlikni. Va qiblaga qarab o'tiradi agar imkon bo'lsa. Viqor bilan, xotirjamlik bilan, tavozu bilan, xushu bilan o'tiradi. Chordala qurubmi yoki boshqami o'sha o'tirganlarga yomon ko'rilmaydigan qilib o'tiradi. Endi qiblaga qarab o'tirish masalasi u da'vatda shart emas. Bunga dalil
minbarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam turib xutba qilganlar. Bu da'vatni minbarda qayerga qarab xutba qilinadi? Odamlarga teskari qarab xutba qilinmaydi-ku. Odamlarga qarab qayer tomonda odam o'tirgan bo'lsa, o'sha yerga qarab o'tiraveradi. O'zi odatda masjidlarda boshqa joyda o'tirilganda odamlar qiblaga qarab o'tiradi. Endi siz qanday qilib qiblaga qaraysiz? Mumkinsiz-ku. Siz ularga dars berish uchun tabiiyki siz ularga qaraysiz. 1000 ta odam masjidda sizga qarashdi buyurmaysiz-ku, siz qiblaga qarab olib. Shuning uchun ham bu qiblaga qarashlik shart emas. Bu kishi aytyaptilar shuning uchun mana. Imkon bo'lsa deyaptilar. U shart narsa emas, ya'ni. Wala yajlisu muq'iyan. Iqo holatida o'tirmaydi. Iqo degani haligi it o'tirish deyiladi. Ya'ni tovonning ustiga o'tirish. Ikkita oyog'ini qayirib olib tovonning ustiga. Bu shoshilgan odam o'tirish kayfiyatida. Ilmda anaqangi qilib haligi shoshilgandek qilib o'tirmaydi odam. Va mustavfizan ana shunaqangi shoshilib turib ketgisi kelgandek bo'lib o'tirmaydi. Va bitta oyog'ini tayog'ini ustiga chiqarib o'tirmaydi. Haligi kibr alomatida bu chunki oyog'ini oyog'ini ustiga chiqarib olib o'tirishligi. Yoki oyog'ini cho'zib o'tirmaydi. Yoki bitta oyog'ini cho'zib bo'lsa ham o'tirmaydi. Illo uzri bo'lsa, oyog'i og'irsa masalan mayli. Abu Hanifa rahimahulloh siyratlaridan ham aytdik-ku bu misolini. Va bitta yoniga yon boshlab yoki ikki qo'lini orqasiga qilib, ikki qo'liga suyanib ham o'tirmaydi. Va badanini sudrashdan, bir joydan boshqa joyga ko'chaverishdan saqlashligi kerak. Ya'ni badanni sudrashdan degani, sudralib u yoqqa o'tib, sudralib bu yoqqa o'tib dars qilayotgan vaqtida-da, bu joydan bu joyga ko'chaverishlikdan saqlanish kerak. Bu endi qarang, olim odamdaki sunnat bo'lsa, u darsda o'tirgan talib ilmda batariqa qala bo'ladi. Ya'ni ba'zi odamlar bor, darsda o'tiradi, pitir-pitir qilaveradi. Ichida quruti bordek, xayolini bo'yatdi odamni, darsda o'tirgan odamni. Qo'li ham joyida turmaydi, oyog'i ham joyida turmaydi. Qimir-qimir qilaveradi. Ana shu endi u talib ilmda batariqa qala bo'lish kerak. Aslida buni hozir keyingi boblarda biz talib ilmning odobi haqida ham o'tamiz, ya'ni. Xuddi shuningdek qo'lini deyapti buni qarang. Behuda harakatlardan saqlaydi. Aytyapmiz-ku, hozir ba'zi odamlarga tekkan kasal yo'q soqolini silaveradi, masalan qarasangiz. Yo'q soqoldi. Nimasini silaysan uni? Qo'y qo'lingni, qo'ling joyida tursin. Bor bo'lsa ham soqol, ha deb soqolni ish qilavermaydi, men soqolim bor degandek qil masalan. Yoki kiyimini o'ynaveradi ba'zilar, aytdik-ku. Namozda tursa ham shunaqa. Va qo'lini tashbih qilmaydi. Qo'lni tashbih qilish degani, ya'ni haligi barmoqlarga kirgizib o'tirish. Bunday qilmaydi. Endi bir narsa bor. Hozirgi kunda ba'zi nimalarda bloggerlikni o'rgatadi. Internetga chiqib qanaqa qilib gapirishlikdi. Ana shunda qarasangiz, qo'llarni harakatigacha o'rgatadi. Masalan, bunday qo'llarni qo'llarga tegirib gapirishdi, shunaqangi narsalarni o'rgatadi. Barmoqlarga tegirib qo'llarni qanaqa harakatlar qilib gapirishlikdi. Jurnalistlar shunaqa gapiradi. Ha, endi biz o'sha blogerlar gapirgandek qilib jurnalistlardan o'rganishimiz kerakmi da'vat kayfiyatini? Ya'ni qo'llar shunaqa harakat qilishlikni da'vat paytida. U dinda u narsa blogerlikni o'rgatayotgan narsa bizga kerak emas-ku. Ya, qo'lda harakati u odamlarga tushuntirish uchun bir narsalarni bo'lsa mayli. Lekin endi ularga taqlid qilib, o'shanaqangi qilib o'zini qo'llarini harakatlarini ko'p ko'ryapmiz-a bu narsani. Hozir urf bo'lib ketdi odamlarda ichida. Da'vatga chiqib olishgan qarasangiz, masalan, 5 ta barmoqni 5 ta barmoqqa tegiraveradi. Ha, deb. Go'xda odam asabiga o'ynaydimi? Qo'lini likillativeradi bu, ya'ni. Nimaga bunday qilyapsan desangiz, chunki internetda ma'lum deydi, hali o'rgatishda ana shunaqa uslubda o'rgatiladi deydi. Ha, blogerlar mana sahnaga chiqqanda jurnalistlarga ana shunaqa harakat o'rgatiladi deydi. Ha, jurnalistga taqlid qilmaysan kishini, ya'ni. Ha, qo'lda ana shunaqa qilib barmoq-barmoqqa kirgizib o'tirilmaydi deyapti, chunki bu narsa haligi barmoq-barmoqqa kirgizish odobsizlik aslida, ya'ni. Va aynayhi an tafriqi nazar min g'ayri haja, ko'zini deyapti mana. Har yoqqa alang jaring qilavermaydi hojatsiz. Hozir ba'zi ko'rasizmi odamlar ba'zilarini ko'zi haligi tepada shaytonlarni ko'rgandek tepaga qaraveradi, har joyga qaraveradi masalan. Ko'zi alanglab, ya'ni joyda turmaydi. Va mazaxdan saqlanadi. Ya'ni hazil huzul hiring bilan bema'ni gaplar bilan bo'lmaydi dars. Shuning uchun ham ba'zida bir darslar chiqdi, u yaxshi emas. Buni ogohlantirish kerak, aytish kerak, tushuntirish kerak ularga. Har gapni birida hiring-hiring, ha-ha-ha, dars asnosida. Gohida haligi mayli 1-2 marta bo'lib qo'ysa endi zarari yo'q, odamlar uxlab qolayotgan bo'lsa uyqusini ochib olishlik uchun. Hamma narsani hazilga olib, kulgiga olib, fatvolarni ham hazilga olib, kulgiga olib,
Bu dersliği kalan mı? Halbuki mazhara bozlarda konsertinden ne farkı kalan mı kanki dersliği yani? Ve kub külü vurmaydı diyebdi her nesilge. Bu haybatını kemettiradı adamını. Ve haşamatını çürüradı. Yani hürmatını çürüradı. Bana etkeneken ulamalar. Men mazaha ustuhuf febih. Kim hadip hazil huzul kılavursa yengil selam kalınadı o adam. Yani hürmat kalmaydı o adam. Çünkü kim bir nesilini köpetirse o işe bilen tanınıp kalardı. Hazil huzul köpetirgen o adam mazhara bozdu tanınıptı o yani. Ve karnı aç vakti ders vermeydi diyebdi. Şimdi bu yam elbette o uzunu imkanı bugün vakti dedi. Çünkü sebebi karnı aç ders vermesliğine hayal cahide olmaydı. Kaç on ders tutarken, akatirken ben de oturadı. O düşündeki taşına vakti diyem ders vermeydi. Bu yam kaç on tutarken susup gittim, çankap gittim de oturken böyle ettim de. Bunun hammasının delili aslında fikri cevap olmadan vakitte fatva verip ders vermeydi diyenlerse Rasulullah'ın hadisleri. La yaqdil qadi bayna ithnayn wa huwa ghadban deganlar. Qazi odam ikkita kishining o'rtasida g'azabi kelib turganda hukm qilmasin deganlar. Shu hadis har qanday o'sha ahli ilm odam fikri jam bo'lib turmagan paytda dars bermasin degani. Endi bu odamdan odamga qarab farq bo'ladi. Misol tarzida aytsak, ilmga juda qattiq qiziqqan odam ilm o'qisa, ilm bersa qorni to'yadi, shuni biling. Hattoki tashnaligi esdan chiqib ketadi. Şunun için ayıttım ben de. Ruza vakti de. Eğer ısık kattık bulsa, taşını bulsa adam. Ya ki karnı aşıkıp gitse. Ruza vakti de. En yakışı ruzanı utkızış, ders veriş. Şimdi kimge kan diye bilmiyim ben. Şimdi mesela menge şuna kadar. En yakışı ruzanı utkızış. Hani şu adam kattık taşını bulup gitse, kattık aşıkıp gitse, sillas kurup. En yakışı vakti utkızış genelse ders veriş. Ha, odam chunki ilmni agar haqiqatdan qiziqsa, ilmni yaxshi ko'rsa, ilm bilan qorni to'yadi. Bu chanqog'izda ham bo'ladi hatto. Chunki ruhni chanqog'i bosilsa, badan chanqog'i sezilmay qoladi. Ruh chanqog'i bosilsa agar. Ilm esa o'sha ruh chanqog'ini bosadi, ruhni oziqasi bo'ladi. Qarabsizki, badan och qolgani, badan u suvsagani insonga sezilmay qoladi. Endi agar odam o'zida unaqa narsani his qilmasa, hayoli bo'linursa, qorni ochligida yoki suvsagan paytida, anaqa paytida mayli ana, avval ovqatini yesin, keyin ilmini boshlasin. Bunga bitta dalil, mana xufton vaqti bo'lsa, kechqurungi ovqat hozir bo'lgan bo'lsa, ovqatni yeb olib keyin chiqsin deganlar. Nima uchun? Chunki namozga kelib hayoli ya'ni ovqatda turmasin deyilgan. Xuddi shunday qattiq bir g'amga botib yotgan paytda ham dars bermasin deyapti. Yoki qattiq g'azabi kelib yotganda dars bermasin. Mana shu narsa ham juda kerak. Shuning uchun nima aytamiz mana? Birovdan bir narsani eshitsangiz, sizga tuhmatni boshqani tabiiyki jahliz chiqadi. Shunda umuman raddiya bermang. Chunki jahl vaqtida raddiya berish hamma falokat sababi mana shu. Jahl vaqtida havoy nafs bilan raddiya berib qo'yasiz. Nima deyotganingizni o'zingiz bilmaysiz. O'zingiz ziyoningizga bo'ladi bu. Dunyoingizda ham, oxiratingizda ham. Xuddi shunday uyqusirab yotgan paytida qattiq bir xavotir vaqtida ham dars bermasin. Uyqusirab nima deyotganini o'zi bilmasdan noto'g'ri gapni gapirib yuboradi odam. Shuning uchun Rasululloh mana nafil namoz o'qishlikda birlaring falyusalli ahadukum nashatohu deganlar. Birlaring g'ayrat vaqtida namozni o'qisin. Mudrasa borsin, uxlab olsin nafil namozlarga. Chunki birlaring ehtimol duo qilaman deb o'zini qarg'ab qo'yadi deganlar. Ya'ni uyqusirab nima deyotganini bilmay. Mana bu yerdan shuning uchun mana ilm majlisida ham nima deyotganini bilmay og'zidan har narsa chiqib ketmasligi uchun uyqusirab, mudrab dars bermaslik kerak. Va la fi hali bardihi al-mu'lim qattiq alam qiladigan darajada bir sovuq holatda ham dars bermaslik kerak. U ham nima deyotganini bilmaydi odam. Va qattiq bezovta qiladigan darajada issiq holatda ham dars bermaslik kerak. Endi ana shuni tushunmaydi odamlar hozir. Ders biraz, ha, kansanelik xonada oturup alıp ders aytış olsan da deydi. Birden ki, kansanelik xona kuzey kurunan. Ya ki, ıskına uyudu oturup alıp fatva aytış olsan da, odan nömeye de işlep yalıp soğuk da deydi. 20 gradi soğuk da deydi. Iskına uyudu oturup alıp, hana sana deydi, halal haram durasılar deydi. Birinciden ettik, ıskına xonada oturup alıp, ya ki, müzdekkine xonada oturup alıp, ders biriş üçün hem, uşenge yetiş üçün hem, ha siz ishlagan bo'lsangiz, u talib ilm o'sha 5 yil, 10 yil u ham shu issiqni issiq demay, sovuqni sovuq demay o'qigan bo'ladi u ham. Issiqxonada o'tirib dars aytishga endi bugun yetib kelgan u ham.
yoki shu muzdekkina xonada o'tirib dars aytishga endi bugun yetib kelgan. Bitta sizmasiz, ya'ni sovuqda qiynalgan, issiqda qiynalgan. Ikkinchidan, inson o'sha aytayotgan gapi, ilmi uni og'zidan chiqayotgan gapi to'g'ri bo'lishligi uchun albatta bu narsalarda ta'siri bor. Xo'p, keyin birdan sizga hozir kishilar keladi. Arosha salam deydi, issiqda konsertda o'tib dars aytganmikanlar deydi. Aytdi-ku, siz sahoba bo'ling, keyin Rasulullohni talab qiling, sallallohu alayhi vasallam. Endi Rasulullohni hamma narsaga Rasululloh deb urish mayli, ergashish kerak, hamma ergashish kerak. Endi u aks holda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yoniga biroz Alloh taolo bizni tanlagan bo'lardi-da. Nimaga bizni 1.5 ming yildan keyin yaratdi Alloh? Demak, shu darajada biz chidamsizmiz. Ana shunaqangi bir shirinjonmiz. Ana shu uchun yaroqsizmiz. 1.5 ming yil keyin yaratdi sizni ham, meni ham Alloh. O'sha yerda yaramaskanmiz ularni oldida o'tirishlikka. Aytamiz-ku, navzu billah, ehtimol o'sha yerda bo'lsa Abu Jahl bo'lib ketarmidi bir odam. Abu Lahab bo'lib ketarmidi mana. Ha, endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hamma narsada u kishining 100% xislatini odamlardan talab qo'yaverish yaramaydi-da bu narsa. Odamning chidamliligi bor, tabiati bor. Zamon o'zgardi, odamlar ko'tara olmay qolgan avvalgi zamonlarda, chunki unaqangi narsalar bo'lmagan ham. Agar bo'lganda qaydan bilasiz Rasululloh foydalanmasdilarmi o'shandan? Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bor vaqtda hech qachon qaytarmasdilarki unaqangi noz ne'matlarni. Ha, uyga keldilar, qotgandan olib kelishdi oldilariga yog' bilan. Qozonda go'sht qaynayotgandi. Aram aral lahmata fil burma dedilar. Ha, qozonda go'sht ko'rmayapman men. Nimaga menga qotgandan ko'tarib kelyapsizlar deganlar. Ko'ryapsizmi mana? Bo'lsa yerdilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Bo'lmagani uchun sabr qilganlar. Ha, keyin aytishgan, u sadaqa edi, ya Rasululloh siz sadaqa yemaysiz deb bermabmiz deyishgan. Demak, bo'lsa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yeganlar. Hech qachon u bor narsani yo'q qilmaymiz biz deb o'tirmaganlar. Rasululloh zamonida konditsioner bo'lmagandir. Rasululloh zamonida o'sha bunaqangi ventilyatorlar bo'lmagan. Shu uchun ham boriga shunaqa qilib yashalangan. U zamonda nafaqat Rasululloh, u Rumni podshohini, Fors podshohini qarasangiz ham issiqda o'tirgan u ham, o'sha bittasi yilib turgan boshidan. Ha, endi imkoniyat bo'lsa hozirgi kunda. Va uni katta bir imkoniyat ham talab qilmasa odamdan u narsa. Ha, bir ventilyatorni ishlatib qo'yib dars qilish masalan, yoki bir konditsionerni yoqib qo'yib dars qilish. Ha, osmon uzr yurga tushadigan darajada millat pul sarflanmaydi unga. To'g'rimi? Nima yomon joyi bor endi? Maza qilib dars aytsa odam, maza qilib dars qilsa, xayolini joyiga qo'yib. Nima yomon joyi bor? Nimaga endi birdan odamlar ko'ziga tushib ko'rinadi? Ha, tog'otlarning oyog'ining tagidagi gilamini qarang, nechmil turadi. Gilami bir marta bosib o'tadigan oyog'ining tagiga. Qo'lida taqib olgan soatini qarang, nechi million dollar turadi. Million dollar. Ha, dunyo ulardiki, oxirat bizniki, biz uni talab qilmaymiz hech qachon. Lekin endi hojat narsalarga nimaga odamlar kuyadi? Hojat u bizekka, havasakka qilingan yo'q. Ha, uyda konsertda o'tirsa masalan. Hojat bor unga. Dars uchun, ilm uchun, oyat aytilishi, hadis aytilishligiga qulayroq bo'lishligi uchun odamga. Nimaga birdan odam ko'zga tushib ko'rinadi? Ha, shu uchun mana xullas maqsadga o'taylik. Aytayaptilarki, bu jamoa qattiq alam qiladigan darajada sovuq, qattiq alam qiladigan darajada issiq ana unaqa holatda dars aytilmaydi. Ko'pincha shuni kuzatasiz. Zohidlik qilaman deb mana shunaqa narsalarni qiladi-da ba'zi odamlar. Terlab pishib issiqda qarasangiz dars qilib yotadi yoki sovuqda qovjirab dars qilib yotadi-da, keyin alamidan boshqalarni yomonlay boshlaydi. Mana buni misoli bugun bitta salomlarda qaring. Ha? Avval o'zi shunaqa molxona bormi, futbol maydon bormi, bozor bormi, qayer bo'lsa o'tirib olib bedalak qilib dars qilib ketaveradi-da, endi alami kelgandan tashqaridagilar yomonlay boshlaydi. Bular deydi, maza qilib kansanlik xonalarda joy qilib berishga o'tirib olib dars qilib yotdi deydi. A, sen ham qilgin, nima katta bir imkoniyat talab qilmaydi-ku odamdan u. Aksincha, senda osonroq o'zingni yurting, o'zingni joying, uying bor, joying bor. Ha, tashqarida yurgan odamlarning o'zini uyi yo'q, tush quruq bir o'zini joyi yo'q. Hali u yoqda ko'chgan, hali bu yoqda ko'chgan. Ha, shunga qaramay imkoniyat qilib olyaptikan o'ziga. Ha, seni bu betavfiqligingdan-da u qila olmayotgan bo'lsang, endi kuyib shuni ham gapirishing kerak. Ha, o'zicha shunaqa qiladi-da, anaki zohidlik qilaman deydi-da, keyin qarasiz kuyinganidan alami kelib hammani so'kib gapirib yotadi. Qo'lingdan kelmaydi o'shanaqa qilish. Nima qilasan bo'lsa, o'zingni toqat yetmaydigan narsani bo'yningga olib.
Ana endi shu qisqasi bezovta bo'linadigan holatda gapirilmasligi kerak. Olim inson, talabalar inson yoki mana da'vat qilmasligi kerak deyilyapti. Shuning uchun bugungi kunda men yana takror aytaman. Qay go'rdan chiqdi bu balo? Rulda da'vat qilish. U nima u? Odamlarni hozir jahannamga olib ketsang, o'zingni bo'lsa jarga yiqitasan mashinang bilan. Qay go'rdan chiqdi bu balo? U faqat saroymullarga aytmayapman bu gapni. Bu boshqalar ham hozir shunaqa gaplar chiqyapti. Sekin-sekin qarasak, nima bo'lgan u da'vat odamlarga hali jurnalistlikmi bu, muxbirlikmi bu? Rulda ketib, yo'lda da'vat deb nomlanadi masalan. Ha, odam xayolini joyiga qo'yib da'vat qiladi. Rulda qanday da'vat qilib bo'ladi? Kompyutermi u? Qanaqa u odam u odam? Yo rulga qarash kerak, yo og'izga qarash kerak. Qaysi biriga qaraydi u? Ma ja'alallohu li rajulin min qalbayn. Alloh bitta odamga ikkita yurak bermagan-ku. Bittasi rulga ishlaydi, bittasi og'izga ishlaydi. Yo hozir rulda bir joyga ketib ketadi bor. Yoki tilida bir joyga ketib ketadi jahannamga. Yoki hech bo'lmaganda ko'rasiz, behuddagi odamlarning vaqtini oladi, in qilib inqillab. Ha, o'tir bir joyga, qo'pol qilayotganda orqangni qo'y, bir joyga o'tirib bir gapirgin. Kallangni joyiga qo'yib gapir, xotirjam bo'lib. Yo'q, rulga qarayman deydi, hozir deydi, orqaga qaraydi, oldinga qaraydi, in deydi, inqillaydi, nima demoqchi edim deydi, yana boshlaydi. Qarasangiz, bir daqiqa gapirilish kerak bo'lgan gapni bir soat gapirib odamlarning vaqtini oladi. Nima kerak shu narsa? Odamlarning vaqtini, molini yib da'vat qilyapman deb yani. Xotirjamlik shart, o'tirib bir joyda odam kallasini joyiga qo'yib bir da'vat qilishligi kerak. Chunki aytayaptilar mana, rubbama ajaba aw afta bi g'ayri savob, aks holda bir noto'g'ri narsani javob qo'yish mumkin. Yoki fatvo berib yuborishligi mumkin. ولانه لا يتمكن مع ذلك من استيفاء النظر chunki yuqoridagidek insonlarga xotirjam bo'lmaydigan holatlarida to'liq nazar solishlikka imkon bo'lmaydi insonni ya'ni gapirayotgan masalasiga deyapman ya'ni aql hushi joyida bo'lmaydi odamni unaqa joylar vaqtlarda buni qisqasi gapirsak misoli ko'p yo'lda yurib da'vat qilish deysizmi mashinada yuribmi o'sha qanday narsalardan inson ogoh bo'lishi kerak Xo'p, shu yerda to'xtaymiz, vaqtimiz yakunlandi inshaalloh. Keyingi darsda hay'atul julus fi tadris, dars vaqtida o'tirish hay'ati haqida gapirilar ekan, shu yerdan davom ettiramiz, Alloh xolam.